3 kun hech nima yeganim yo'q. Qattiqqina och bo'lib turibman. Oy, вот kameram bor, единственный kameram bor. Записывать qilyapman. Ha, записывать qilayotgan ekanman. Xo'p. Ertasi kuni umuman man o'laman ertasi kunda. Ertasi kunda. Kimsiz? Man pulim yo'q, uzr. Oy, turing, uzr, uzr, uzr. Turdim, turdim. Так. Man pulim yo'q, iltimos. Reklamami? Reklamada pul yo'q. Umuman pulim yo'q. Senga pul kerak emas. Ha? Nima? Senga pul kerak emas degan. Nimaga, nima qilajoqsiz? Man seni yumushga berayoqman. Yumushga? Ha, yumushga berayoqman. Qanday yumush? Yumush грузовик larni uxlay заказ qilasan, tushundingmi? Ha. Mani hamma pasporting, mani hamma zatlaring berdim qo'liga. Xo'p. Mana, do'stlar. Opa. Oldim. Bo'ldi, endi ertasi kun seni kutib turaman obudda. Tez kel, xo'pmi? Xo'p. Bo'pti, xayr, ertasi kun ko'rishamiz. To'xtang, to'xtang. Nima? Qachon kelish kerak? Qachon kelish kerak? Qachon kelish kerak? Ertasi kun 8:00da. Hozir 3 soat qoldi. Hozir man senga место topib turay, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Так, do'stlar, menga завеща berdi, do'stlar. Офигеть, do'stlar, menga работа berdi, yumush berdi, ура! Nima yozib qo'yibdi bu yerda? Так, yumushga olamiz. Shohrvix. Yes, do'stlar, men yumushga tushdim. Yes. Yes. Endi uxlab turish kerak, do'stlar, bu yerda. Hech kim ko'rmaydi, hech qachon ko'rgani yo'q. Bu yerda endi uxlayman. O, do'stlar. Oy, yetib turdim. Ah, endi esa 8:00 da kelishim kerak, do'stlar. Endi qayerda shu yumush? Endi bir yerdan topish kerak edi. Так, do'stlar. Hozir boraman va topaman, do'stlar. Так, do'stlar, oxirgi ne qoldi? Buma deyman endi. Hech yerda hech nima yo'q, do'stlar. Hozir ichidan ko'ring. Так. Ha, mana o'tiribdi, o'tiribdi. Yur, o'zing boring, boring, boring. Qanday yumush ekan, ha? Assalomu alaykum. O, salom, kelyapsan-ku. Ha, keldim, keldim. Ha, решение mni qildingmi? Ha, yumushga chiqqim kelib turibdi. Bo'lsa izimdan yur. Oy, do'stlar, uzr, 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 aytib qo'ydim, aytib qo'ydim. Xo'p, sen yur, izimdan yur, endi mani izimdan yurasan, tushundingmi? Так, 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 bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Xo'p, hozir, hozir. Man ko'ryapman, nima? Так, mana bu yerda narsalar bor, mana bu yerda hozir mashina keladi, bitta mashina. Shuni ne qilishing kerak? Shuning uchun hozir 1-2 daqiqadan keladi, lekin sen unday qilib bo'lmaydi senga shunday qilishga. Qanday? Kiyiming bo'lmaydi bu yumushga. Shuning uchun hozir izim bilan yur, keyin senga toza kiyim olamiz. Izimdan yur. Xo'p, toza kiyim lekin menda yo'q-ku. Ha, o'zim pulini olaman. Yur izimdan. Xo'p, rahmat, hammaga rahmat sizga. Так, do'stlar, menga kiyim oladi deydi. Так, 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 mani yurtdi, yurtdi, butga boradi. A, yo'q, butga emas ekan, buti, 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 buti. Так, yuribsanmi o'zingdan? Yuribsanmi? Ha, yuribman. E, bo'lsa yur, ketdi izim bilan. 70, 75, 70, 75, izim bilan yur. Xo'p. Dim arzon emasmi? Yo'q, arzon emas, umuman arzon emas. Bu говно turishi говно, qarang. Arzon arzondan oldim siz uchun. Xo'p, izimdan yuring. Xo'p, endi yuraman izingizdan. Endi bu колёса mi? Hozir to'xtab turing. Nima qilyapman? Nima bo'lyapti mana bilan? Xo'p. Так. Butga ne qilib qo'ymasam bo'ldi. Так. Olaman. Так. Так, oxirgi колесо bo'ldim. Так, endi butga qilsa bo'ladi. Так, yo'q ekan bu butda. Bo'ldim man. A, bo'ldingizmi? Hozir turib oling. Oh, yur, ketdik, ko'rsatasanmi? Aha, izimdan yuring. Bu yerga kirasiz. Endi qarang, qalay bo'layotgani. Shinalar zo'r bo'lyapti. Qarang, bu yerga qarang, bu yerga qarang. Voy, rostdan zo'r ekan-ku, bu yerda zo'r. Voy. Dim zo'r-ku mashina. Zo'r chiqibdi. Rahmat senga. Marhamat. Mandan necha pul chiqdi? Sizdan hozir ko'ring, bitta minut. Menga aytmadi-ku qalay pulni ko'rish uchun. Hop, hozir bu yerda. Так. Ah. 2,5 ming do'stlar, 2,5 ming ekan. Hop, hozir aytaman. 2,5 ming chiqibdi. Oo, 2,5 ming. Xo'p, ma. 3,5 ming. Сдача qaytarib berasan 1,5 ming. Bo'ldi, rahmat. Так, hozir сдача qaytarib beraman. Так. Так. И bir yerda стройка bo'layotgancha mana 1,5 ming pul. Xo'p, rahmat. Yana kelib turaman. Xo'p, yana kelib turing albatta. Xo'p. Xayr, rahmat. Rostdan tez o'ynab ketdi. Woohoo! Qizim! Так, do'stlar, уже дела bilan ketdi o'zining. Rostdan o'zini дела lari bilan ketdi. Xo'p, qizim deb ketdi, eshitdingizmi? Endi хозяин ni kutish kerak. Ha, o'zim qildim. To'rtta колёса ni et tashladim siz aytganingizdek. Oho, zo'r chiqibdi-ku. Zo'r chiqibdi. Man u 2,5 ming berdi menga. Oho, 2,5 ming. Oho, ho, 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 ho. Bo'ldi, bugunga senga yumush yetadi. Ha. Keyin senga bir подарка m bor. Qanday подарка? Hozir izimdan yur. Xo'p, izingizdan yuraman hozir. Так, kelyapman. Ko'zimni yumdim, kelyapman. Так. Bo'ldi, endi ko'zingni och. Hozir, так. To'xta. Bu kimning mashina? Bu endi senda mashina, yangi mashinang. Do'stlar, yes! Yes, man birinchi mashinam tushdi. Yes! Yetar senga. Oy. Assalomu alaykum. Shishingami, nimaga mani yo'limda uxlab o'tiribsan, a? Bor, yo'qol. Xo'p, uzr, katta uzr. Iltimos, uzr. Bo'ldi, man ketib boryapman. Bo'ldi. E, sigirning onasi, qaytib kelma bizlarning rayonimizga. Xo'p, uzr. E, sigir. Yo'q, do'stlar, bu tush ekan. Endi esa bu yerda o'tirishim kerak. Do'stlar, sizlar bilan mana Shohrubek va hammaga xayr.